Assalomu alaykum hammaga. Ishchilarimiz, ya'ni xodimlarimiz uchun bugun o'z qo'lim bilan qovurma lag'mon tayyorlab beraman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi o'zimizning местный mol go'shti, bulg'or qalampiri, piyoz, чеснок va oq turib. Qozonimizga kuniga 100 litrlab ishlatadigan sifatli Sloboda yog'larni solamiz. Qizgan yog'imizga farshimizni solamiz, qizartirib olamiz. Birinchi bo'lib tuzni beramiz, ziravorlarni beramiz. Ketidan soyani ham qo'yaveramiz. Endi aralashtiramiz. Endigi navbat piyozlarimizga. Ularni ham aralashtiramiz. Endigi navbat tomat pastasiga. Turib va чеснок larni ham solamiz. Bulg'or qalampirlarni ayamay solamiz. Aralashtiramiz. O'zi ham lag'mon boshqacha chiqyapti. Tayyor lag'mon xamirlarni mana shunaqa kattaroq qilib kesib olamiz. Endi lag'mon xamirlarni solamiz. Bismillah. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Ko'katlardan ham ozroq berib olamiz. Qaranglar, qanaqa ishtahani ochadigan chiqqanini. Qani, marhamat.